bir qiz bo'lardi aynakka qarar qararkanda meni birov olmasa kerak deraekan rosa hunuk ekan o'zi shu narsani tan olib ichiga yutibdida tan olibdi judayam olima qiz bo'lgan ko'p ibodatlar bilan mashg'ul bo'lib yurgan sovchi kelsa bu qizni aybini aytishar aytisharekan qaytib ketar ketarkan keyin bir kuni onasiga aytibdiki ona bu safar meni aybimni aytmang dedi aybini aytishmadi ilgari bir odat bo'lardi chimildiqda ko'rardi kelin bilan kuyov bir birini chimildiqda kuyov bola kelinni ko'rdi ko'rdiyu bir seskanib ketdi bu qiz bu narsani kutgandi shunda aytdiki bir kecha sabr qiling men sizdan uzr so'rayman meni talog'imni bermoqchi bo'lsangiz ertamatan bering payg'ambarimiz alayhissalomni bir hadislari bor qaysi bir ayolki kechasi tahajjud namoziga uyg'onsa o'zi tahajjud namozini o'qisa va erini uyg'otsa eri turmasa erini yuziga ozgina bir suv sepsayu erini uyg'otsa shu ayolga allohni rahmati bo'lsin degan ekan rasululloh men butun umr shu bir marta suv sevib erimni işte uyg'otishni orzu qilaman deydi bir marta sizni uyg'otsam ertamatan talog'imni bersangiz sunnatga muhabbatni qarang siz borasizda meni duo qiling deb kimdandir so'raysiz duo so'raysiz kimdan birodarlar payg'ambarimiz duo qilganlar shu ayolga alloh rahm qilsin deganlar mana shu duo qiyomatgacha turadi bu gapni shu ayolni eri aytib beryapti bu ayol vafot qilgandan keyin bu kishi ulug' olim bu kishi bo'lganlar rasulullohni sunnatiga muhabbat qilganligi uchun shu ayolga shunchalik muhabbatim tushdi deydi butun umr shuni ko'ngliga qarab yashadim deydi tsko'ryapsizmi alloh bunga haligi sunnatga bo'lgan muhabbatga alloh buni qalbiga muhabbat solib qo'ydi